Men ingliz tilida gapirishga qo'rqaman. Ingilizcha gapirmoqchi bo'lsam, hayajonlanib aytmoqchi bo'lgan gaplarim esimdan chiqib ketadi. Bu gapni men o'quvchilarimdan juda ham ko'p bor eshitaman. Bilasizmi? Qo'rquv bilan hayajon bu odatiy holat. Hammada bo'ladigan holat. Menda ham qo'rquv va hayajon juda ham kuchli bo'ladi. Kamera oldida turib, gapiraverib, sizga o'zimcha ishonchim juda ham baland, qo'rqmaydigandek tuyulsam ham İç-içimden korkup durgan bo'laman. Tabiatan introvertman. Birorta yangi odam bilan gaplashishga, biror bir yangi ish qilishga ichimda qo'rquv juda ham kuchli bo'ladi. Ammo yechimi bitta. Bu qo'rqsak ham shu ishni qilamiz. Qo'rqaveramiz, ichimizda qo'rquv qolaveradi, lekin yuzimizga chiqarmasdan shu ishni albatta qilishimiz kerak. Mayli, qo'rqsangiz ham gapiring. Bir marta qo'rqasiz, ikki marta qo'rqasiz, uchinchi marta hayajonlanasiz. Lekin sekin-sekin bu narsa ketadi. Lekin siz gapirmasangiz, qo'rqsangiz ham action, faoliyat qilmasangiz, bu his hayajondan hech qachon qutula olmaysiz.